Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan AQShning Falastin Isroil ziddiyatida tutgan pozitsiyasini tanqid qildi. Siyosatchi Turkiya yoshlar jamg'armasi yig'ilishida dunyo e'tiboridagi muammoga e'tibor qaratdi. Amerika kabi davlatga nima ko'proq yarashadi? Tinchlik o'rnatishga harakat qilishmi yoki oluvga moy sepishmi? Deya savol qo'ygan u. Isroil Hamasning hujumiga javoban qamal ostidagi G'azo mintaqasiga bomba yog'dirishda davom etmoqda. G'azoda na suv, na non va na boshqa yegulik bor. Bu inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasiga zid-ku. G'arb qayerda qoldi? Ular qanday chora ko'rishyapti o'zi degan Turkiya rahbari. Siyosatchiga ko'ra, hatto janglarda ham urush qonunlariga rioya etilishi kerak. Ammo Isroil G'azoga hujumda biror qonun qoidaga amal qilmagan. G'azoning 2 million aholisi elektr, suv, oziq-ovqat va yonilg'idan mahrum etilgani insoniylikka ham, urush qonunlariga ham to'g'ri kelmaydi. G'azodagi qirg'inni biror asosda oqlab bo'lmaydi degan Erdoğan. Turkiya rahbari dunyo hamjamiyatini gumanitar inqirozga yuz tutgan G'azo taqdiriga befarq bo'lmaslikka, Isroilni esa guruh emas, balki davlat kabi harakat qilishga chaqirgan. Ziddiyat butun mintaqamizga yoyilishini istamaymiz. Biz mintaqada o'z ovozi va ta'siriga ega barchani kimdir ko'r-ko'rona qo'llab-quvvatlash o'rniga keskinlikni kamaytirishga chorlaymiz degan u. Qayd etilishicha, Turkiya Falastin Isroil ziddiyatida adolat va halollikka tayanadi. Erdoğan avvalroq ushbu mojaroni hal qilishda vositachilikni taklif etgan edi. BMT vakillari Isroil armiyasidan 24 soat ichida qamaldagi G'azo sektoridan 1 million 100 ga yaqin odam evakuatsiya qilish zarurligi haqida ma'lumot oldi. CNN telekanalining 13 oktyabr kuni xabar berishicha, Isroil armiyasi vakillari G'azo sektorida ishlayotgan BMT xodimlariga G'azo shimolidagi hududdan tinch aholini zudlik bilan evakuatsiya qilish zarurligini bildirgan. Bu vazifani bajarish uchun ularga 24 soat vaqt beriladi, dedi BMT bosh kotibi matbuot kotibi Stefan Jujarik. Isroil armiyasidan xabar BMT vakillari tomonidan payshanba kuni mahalliy vaqt bilan yarim tunda qabul qilindi. Tashkilot Isroil tomonidan ajratilgan vaqt G'azo sektori shimolidagi butun aholini janubiy qismiga ko'chirish uchun yetarli bo'lmasligini aytgan. Bu taxminan 1 million 100 kishiga taalluqlidir. Xuddi shu narsa BMTning barcha xodimlari va maktablar, sog'liqni saqlash markazlari va shifoxonalar kabi BMT nazoratidagi muassasalarda joylashgan har bir kishiga tegishli. BMT halokatli gumanitar oqibatlarsiz bunday katta aholini ko'chirishning iloji yo'q deb hisoblaydi, deyiladi BMT bayonotida. Tashkilotning ta'kidlashicha, Isroil tomonidan yuzaga keltirilgan o'ta og'ir sharoitlar tufayli G'azo sektoridagi allaqachon fojiali vaziyat haqiqiy insonparvarlik falokatiga aylanishi mumkin. Fransiya Falastinni qo'lluvchi har qanday namoyishni taqiqladi. Fransiya G'azo sektoridagi vaziyat ortidan falastinliklarni qo'llab-quvvatlovchi har qanday namoyishlarni taqiqlashini e'lon qildi. Ichki ishlar vaziri Jarel Darmanin mintaqaviy prefektlarga yo'llangan ko'rsatmasida namoyishlar jamoat tartibini buzishga olib kelishi mumkinligi va ularning tashkilotchilariga hibsga olinish xavfi borligini aytdi. Oxirgi kunlarda Fransiya shuningdek boshqa qator Yevropa davlatlarida Falastin tarafdorlarining Isroilni qoralovchi namoyishlari bo'lib o'tdi. Payshanba kuni shahar meriyasi tomonidan ilgari qo'yilgan taqiqqa qaramay xuddi shunday namoyish Parijda ham o'tkazildi. Eslatib o'tamiz, 7 oktyabr kuni Hamasning hujumi ortidan boshlangan hujum Isroilning G'azo sektorini bombalashiga olib keldi. Yil boshidan beri Rossiya armiyasiga qancha askar qabul qilingani aytildi. 2023 yil boshidan buyon 357 mingdan ortiq kishi Rossiya qurolli kuchlariga qabul qilindi. Bu raqamni mamlakat xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev ma'lum qildi. Mudofaa vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, 1 yanvardan hozirgi kungacha 357 mingdan ortiq kishi qo'shinlarga qabul qilingan, deb yozadi siyosatchi. Uning so'zlariga ko'ra, bu raqamga zaxiradagi qo'shinlardan kelgan va shartnoma tuzganlar shuningdek Rossiya qurolli kuchlariga kirgan ko'ngillilar kiradi. 5 oktyabr kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin 335 ming rossiyalik mamlakat mudofaa vazirligi bilan shartnoma imzolaganini ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, Ukrainada urush boshlangach Rossiya katta yo'qotishlarga uchragani aytib kelinadi. AQSh razvedkasiga ko'ra, Rossiya qariyb 120 ming, Ukraina tomoniga ko'ra 250 ming, 260 ming askar yo'qotgan. Ukraina Groza qishlog'ini o'qqa tutishda halok bo'lganlarning shaxsini aniqlash ishlarini yakunladi. Ukraina politsiyasi kriminalistlar Xarkov viloyatining Groza qishlog'idagi kafe va do'konga raketa hujumi oqibatida halok bo'lganlarning shaxsini aniqlash ishlarini yakunladi, deb ma'lum qildi Ukraina Ichki ishlar vazirligi rahbari Igor Klimenko. Vazirning so'zlariga ko'ra, qurbonlarning umumiy soni 59 kishini tashkil qilgan. Mobil DNK laboratoriyalari yordamida 19 qurbonning shaxsi aniqlangan. Qurbonlarning barchasi mahalliy aholi vakillaridir. Pensionerlar, shifokorlar, fermerlar, o'qituvchi va tadbirkorlar. Hammasi tinch aholi, ayrimlarning butun oilalari vafot etgan. Halok bo'lganlarning biri 60 yoshli erkakning shaxsini sud tibbiyot ekspertlari tananing 20 ta a'zosidan foydalangan holda aniqlashgan. Qurbonlarning uylaridan olingan shaxsiy buyumlari yordamida
yana 2 kishining shaxsi aniqlandi. Chunki ularning DNK profillarini solishtirish uchun qarindoshlari bo'lmagan deydi Igor Klimenko. Eslatib o'tamiz, 5-oktyabr kuni rus qo'shinlari Xarkov viloyatining Grozny qishlog'idagi do'kon va kafega hujum uyushtirgan. U yerda o'sha paytda Popasna yaqinida halok bo'lgan ukrainalik harbiy Andrey Kozirning dafn marosimi bo'lib o'tayotgan edi. O'lganlar orasida bir bola ham bo'lgani ma'lum qilingan. Ukraina rasmiylariga ko'ra, rus qo'shinlari Iskandar raketasi bilan hujum qilgan. Quddusning eski shahar qismidagi politsiya bo'limida otishma sodir bo'ldi. Gumonlanuvchi yo'q qilindi, deb yozadi The Jerusalem Post gazetasi. Gazetaning yozishicha, hujum oqibatida bir necha kishi jarohatlangan. Qurbonlar haqida ma'lumotlar yo'q. Voqeadan keyin eski shahar darvozalari yopildi. Bundan tashqari, Isroil politsiyasiga ko'ra, hududga katta miqdorda huquq targ'ibot kuchlari kiritilmoqda. Eslatib o'tamiz, 7-oktyabr kuni Hamas guruhining Isroil hududlariga hujumlaridan so'ng G'azoda vaziyat keskinlashdi. Isroil o'z navbatida Falastin hududlarini bombalashga kirishdi. Ichki tomondan halok bo'lganlar soni 3000 kishidan oshib ketgani xabar qilingan. O'zbekistonda pedofillarning alohida reyestri yuritiladi. Bu borada Adliya vazirligi bolalarni zo'ravonliklarning barcha shakllaridan himoya qilish to'g'risidagi qonun loyihasini ishlab chiqqan. Hujjat loyihasida bolalarga jinsiy zo'ravonlik sodir etgan shaxslarning huquqlarini cheklashga doir bir qator normalarga o'rin ajratilgan. Unga ko'ra, kelgusida qo'llanilgan jazo chorasidan sudlanganlik holati tugatilganidan yoki olib tashlanganidan hamda o'ziga nisbatan amnistiya yoki af etish akti qo'llanilgandan qat'iy nazar, jinsiy zo'ravonlik bilan bog'liq jinoyat sodir etgan shaxslarning ta'lim, tarbiya, bolalar sog'lomlashtirish, sport va ijodiy tashkilotlarda ishlashi hamda bolalar bilan bevosita ishlashni nazarda tutuvchi boshqa faoliyat turlari bilan shug'ullanish taqiqlanadi. Shuningdek, yuqoridagi holatlarni keltirib chiqargan shaxslarning alohida reyestri yuritiladi. Ular reyestrda bo'lgan davrda ichki ishlar organlari tomonidan profilaktik hisobga olinadi. Reyestrga kiritilgan shaxslar yashash joyi va ish joyini o'zgartirganda bu haqda tegishli ichki ishlar organlariga xabar berishlari shart. Reyestrni shakllantirish va yuritish, shuningdek undan axborot olish tartibi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilanadi. Ma'lumot uchun, mazkur qonun loyihasi bilan bolalarga nisbatan jismoniy zo'ravonlik, jinsiy zo'ravonlik, ruhiy zo'ravonlik, g'amxo'rlik ko'rsatmasdan eksploatatsiya qilish va bullying taqiqlanmoqda. Havo keskin sovuqlashdi. O'zgidromet dam olish kunlariga ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. O'zbekiston bo'yicha 13-15 oktyabr kunlariga ob-havo prognozi taqdim etildi. Uzoq muddat davom etgan quruq va nisbatan iliq ob-havodan so'ng 11-12 oktyabr kunlari O'zbekiston hududiga Qora dengiz hududlaridan sovuq va nam havo massalari kirib keldi. Barcha joylarda yomg'ir yog'di, ayrim joylarda kuchli bo'ldi, tog'li joylarda qorga aylandi. Ba'zi joylarda shamol tezligi kuchayishi kuzatildi. Havo keskin sovuqlashdi. Bugun ertalab deyarli barcha joylarda yog'ingarchilik to'xtadi va bir kun davomida respublika hududining katta qismida yog'ingarchiliksiz ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Faqat Farg'ona vodiysida ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Respublikaning tog'li hududlarida yog'ingarchilik bo'ladi. Yog'ingarchiliksiz ob-havo dam olish kunlari ham saqlanib turadi. Kechasi va ertalab ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Bugun kunduzi ob-havo harorati 10-15 daraja iliq atrofida bo'ladi. Shanba va yakshanba kunlari kechasi va ertalab harorat 3-6 daraja iliqgacha pasayadi. Kunduzi havo asta-sekin iliqlashadi va yakshanba kuni kunduzi havo 17-20 darajagacha isiydi. Poytaxtimizda ob-havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. 14-15 oktyabr kechasi va ertalab tuman tushishi mumkin. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 3-8 metr/s tezligida esadi.